qoraquluq deysizmi xohlaganlarga demak qoraquluqlarni uchtaligi qizilquluqni uchtaligi uchta bolasi bilan xudo xolasa bular ham hop ona bolalarni ikkitalik tuqqan variantlardan kutgan akalarimiz mana bunqa Bunları... ona onalariga teng bo'lgan varianti xohlasangizlar qizil qo'ylardan xohlasangizlar qoraquluqlardan xohlasangizlar qora isorlardan. akamizga demak hammasidan mavjud borasizlar hammasidan qizig'i ikkitalik uchtalik tuqqan qo'ylarimiz bittalik demak varianti yo'q bu yerda hammasi ikkitalik uchtalik tuqqan variant qo'ylarimizdan aloqaga chiqaverasizlar qora quloq uchun xohlaganlar qoraquloq hisorlardan so'raganlarg mana hisorlardan ona bolasi hammasidan bor <laughs> yana bir bor assalomu alaykum qadrli youtube ishqibozlari va buxoro uz kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari qadrli obunachilar demak hafta kuniga bugun dushanba ikki ming yigirma to'rtinchi yilning sakkizinchi aprel kuni bugungi video roligimiz yana telegramdan kelib tushgan video rolikani davom ettiramiz ma'qul bo'lsa bitta bitta layk bosib qo'llab quvvatlab turasizlar degan umiddaman demak ona bola qo'ylardan so'ragan akalarimiz ekranga yaqinroq o'tirib ylar demak ona bolani qo'ylarni zo'ridan chiqarib yuboramiz bunaqa qo'ylar faqat buxoro uz kanalida chiqadi shunga qarab aloqaga chiqaveringlar narxlari ham kelishtirib beriladi to'liq ma'lumotni berib o'tamiz bizadan qolib ketadigan ba'zi bir ma'lumotlar ekranizdagi telefon raqamlarga bo'ladi birinchi ona bola qo'yimizdan boshladik uchtalik tuqqan varianti ikki bolasi qo'chqor bir bolasi urg'ochi bola qo'yimiz ikkinchi qorin tug'ishi yosh qo'ylarimizdan ancha yillar foydalanasizlar ikki bolasi qo'chqor bir bolasi urg'ochi narxiga keladigan bo'lsak besh yarim million so'm narxi aytilyapti albatta bu aytilish narxi akamiz bilan demak qo'llarini siqib tortishsangizlar xudo xohlasa narxidan ancha o'tib beradi akamiz buxoro uz kanaldan ko'rdim degan akalarimizga skidkalarimiz bor dedilar demak narxlaridan ozgina o'tib beradi akamiz demak skidka qilib beradi ikkinchi ona bola qo'yimiz qo'yimizni o'zini eti badan anchagina yirikroq etibadan, etibadan zo'rroq qo'ylarimizdan xo'sh bolalari toza tug'ilgan kamiga 1 haftalik atrofiga bolalar ikkitasi qo'chqor bittasi urg'ochi xullas qizil quloq qo'ylarga qiziqadi deganlar. narxlari uchun aloqaga chiqinglar tortishsangizlar akamiz narxini kelishtirib beradi narxiga keladigan bo'lsak bu ham 5.5 million so'm narxi aytilibdi. albatta bu ham aytilish narxi kelishtirib beriladi Xo'p, hammasini olganga o'zbekiston bo'ylab dostavkasi tekin dedilar boshqa viloyatlardan kelishamiz dedilar boshqa masalan bitta ikkita oladigan akalarimiz bo'lsa kelishamiz o yog'ini dedilar telefon qilaversin dedilar xullas keyingi ona bola bo ikki bolasi urg'ochi narxiga keladigan bo'lsak to'rt yarim million so'm narxi aytil kelishtirib beriladi onasiga teng bo'lgan zotini ko'paytiraman degan akalarimiz ikki bolali urg'ochiigni ham olsa bo'ladi xudo xohlasa bulardan bitta yana qoraquloq olib qo'chqordan qayersaar xudo xohlasa bolalari uni ham to'rt oy besh oydan keyin bo'g'oz bo'lib onasi ham tayyor bo'g'oz bo'lib xudo xohlasa tug'ib ko'paytirib bolaverasizlar qo'y qolari narxi 4,5 million so'm kelishtirib beriladi Onasiga teng bo'lgan qoraqroq barilarimiz xudo xolosa qo'yimizn o'zi birinchi qo'rin tug'ishi keyingi ona bola qo'yimizga o'tamiz bir qolab bolasi qo'chqor bir bolasi urg'ochi. narxi 4,5 million so'm buni ham narx Bu ham kelishtirib beriladi bolalari kichkinaroq lekin qo'yimizni etibadan o'rta badan hisoblanadi yoshroq qo'ylarimizda. hamma qo'ylarimiz yoshiga keladigan bo'lsak hamma qo'ylarimiz birinchi qo'rin ikkinchi qo'rin tug'adigan qo'ylar tuqqan qo'ylarimiz bir bolasi qo'chqor bir bolasi urg'ochi, narxi 4,5 million so'm kelishtirib beriladi ho'p demak qoraquloqlar dalьshe qoraquloqlardan davom ettiramiz videomizni oxirigacha ko'rsangizlar demak e, soriy qo'ylarimiz ham bor qizil qo'ylardn so'raganlarga qizil qo'ylarni ham ikkizak varianti bor ulardan tanlab olsangizlar h bo'ladi ikkinchi qorin tug'ishi ikki bo'lasi urg'ochi qoraquloq qo'ylarimizdan narxiga keladigan bo'lsak to'rt yarim million so'm kelishtirib beriladi xullas ikkitalik tuqqan qo'ylarimizni hammasi to'rt yarim <laughs> million so'mdan narx aytiapi akamiz kelishtirib beramiz dedi de de demak kelish o'zlaringizni qo'llaringizga Xo'p, bir bolasi qo'chqor <laughs> bir bolasi urg'ochi qo'yimiz 4.5 million so'm narxi birinchi qorin tug'ishi yoshroq qo'ylarimizdan Xo'p, narxi yana 4 sizlar akamiz anchagina o'tib beramiz dedi akamiz yana ozgina narxidan o'tib beradi yosh qo'ylarimizdan ancha yillar foydalanasizlar har yil xudo xohlasa mana shunaqa qo'ylarimiz ikkita ikkita bola berib boraveradi qiziqadiganlar demak sori qo'ylarimizdan yirik ettibadan o'rta badan qo'ylarimizdan bir bolasi qo'chqor bir bolasi urg'ochi narxiga keladigan bo'lsak to'rt yarim million so'm buni ham narxi kelishtirib beradi akamiz hammasini olganga o'zbekiston bo'ylab dostavkasi tekin boshqa masalan e, bitta ikkita oladiganga dostavka xizmati akamiz bilan kelishasizlar xullas bizadan qolib ketadigan ba'zi malumotla, bir ma'lumotlar berilmagan ma'lumotlar bo'lsa ekran ekranizdagi telefon raqamlarga telefon qilsangizlar to'liq ma'lumotni akamizni <laughs> o'zlaridan <laughs> olaverasizlar <kulazga. gülüyor> xullas xullaskeyingi ona <laughs> bola qo'yimizga o'tamiz bu ham yosh qo'ylarimizdan birinchi qorin tug'ish qo'yimiz yosh xudo xohlasa qizil qo'ylarga qiziqadiganlar aloqaga chiqinglar buni ham narxi kelishtirib beramiz dedilar akamiz demak narxini kelishtirib olsangizlar bo'ladi hozirda to'rt yarim million so'm narx aytilyapti kelishasizlar akamiz bilan xullas alom narxi kelishtirib beriladi keyingi ona bola qo'yimizga o'tamiz demak birinchi qo'rin tug'ish qo'ylarimizdan bir bolasi qo'chqor bir bolasi urg'ochi narxi to'rt yarim million so'm narx aytl kelishib olaverasizlar akamiz bilan buni ham demak qizil qo'ylarga bolasi qizil o'zi qora qo'ylardan narxiga keladigan bo'lsak to'rt yarim million so'm yosh birinchi qorin tug'ish qo'ylarimizdan yemlab tursangizlar demak ikkita bolasini ham konkret katta qilib oladigan qo'y qo'zlarimizdan aloqaga chiqaverasizlar bu uchun ham kimga demak chet davlatga yurgan akalarimiz mana shu ma'lumot esimizdan chiqmasin chet davlatga yurgan akalarimiz ular ham aloqaga chiqinglar xohlasangizlar whatsapp xohlasangizlar telegram orqali aloqaga chiqinglar qaysi qo'y skrinshot qilib tashlsangizlar o'sha qo'y xudo xohlasa uylaringizgacha yetib boradigan holatgacha keltirib beradi akamiz xullas dastavka xizmati kelishilgan holda bo'ladi chet davlatdan telefon qiladigan akalarimiz Xo'p, keyingi ona bola qo'yimiz bir bolasi qo'chqor bir bolasi urg'ochi yosh qo'ylarimizdan birinchi qo'rin tug'ishi narxi 4.5 million so'm buni ham kelishtirib beriladi Xo'p, demak keyingi ona bola qo'yimizga o'tsak bu e'tibordan zo'rroq yirikroq qo'ylarimizdan narxiga keladigan bo'lsak 4.5 million so'm va bir bolasi qo'chqor bir bolasi urg'ochi buni ham xullas hamma qo'ylarimiz yosh aloqaga chiqinglar akamiz narxlarni kelishtirib beradi ikkitalik uchtalik so'ragan qo'ylardan so'ragan akalarimiz bor edi hammalaringiz xudo xohlasa ulgurgan mana shu partiyamizga ulgurib qo'yinglar qo'y qo demak ikkitalik uchtaliklardan akamizga bor E, yana telefon qilsangizlar demak akamiz yana tayyorlab taxlab beraveradi mana shunaqa e, boshqa viloyatlardan telefon qilsangizlar ham bitta ikkitani ham dоставка xizmati bor faqatgina kelishilgan holda bo'ladi barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman ko'ringlar tomosha qilinglar